do'stlarimiz, hammalaringizga bugungi juma kuni, sayyidul ayyom, hajj masotun bo'lgan juma kuni muborak bo'lsin. Alloh taolo bu kunda qiladigan duolarimizni qabul qilsin. Hammamizni ko'nglimizda o'tirgan, qalbimizda o'tirgan, ba'zan tilimizga chiqarib Alloh taolodan so'rayotgan duolarimiz bor, iltijolarimiz bor. Alloh taolo hammasini ro'yobga chiqarishini xohlab qolamiz. Bugun yurtimizda bo'layotgan yuzam keng ko'lamda bo'layotgan bahs munozara haqida o'zimizni shaxsiy munosabatimizni bildirib o'tmoqchimiz. Bu aynan ro'mol hijob masalasida ta'lim muassasalarida qiz farzandlarimizni bosh kiyimsiz yurishligi lozimligi haqidagi bandni fikrimiz bilan o'rtoqlashamiz. Bundan oldin bir rivoyatni eslab o'tsak, Ibrohim alayhissalom katta cho'q gulxan yoqilib otilgan paytda mana shu gulxanga bir dona bitta qush og'zida tumshug'ida suv tashib o'sha gulxanni o'chirishlikka harakat qilganligi aytiladi. Bu qushdan so'raladi: "Esing yeb qo'ydingmi? Bu katta gulxan bo'lsa, olov bo'lsa, sen kichkinagina bir qush bo'lib turib, bu gulxanni yo olovni o'chirishlik qo'lingdan kelmaydi-ku, tumshug'ingdagi suv bilan" degan vaqtda to'g'ri bilaman. Ammo men kim tomonda ekanligimni izhor qilyapman shu harakatim bilan deydi-da. Ya'ni Ibrohim alayhissalom tomondaman deganida bu qushchani qilgan xatti-harakati, garchi qo'ldan kelmasa ham. Bizni ham munosabatimiz mana shu, biz o'zimizni aynan pozitsiyamizni, o'zimizni munosabatimizni bildirib o'tmoqchimiz. Qanchalik bu munosabatimiz inobatga olinadi, inobatga olinmaydi. Bo'stonliq tumani Odimjon ota masjidini imom xatibi sifatida O'zbekiston musulmonlari idorasida qoshidagi Vaqf xayriya jamoat fondini xodimi sifatida, ikki qizni otasi sifatida, qizlarim maktabga endi chiqadi, kattasi maktabga chiqyapti. Kelajakda bularni maktabda ro'molsiz yurishligiga shaxsan qarshiman. Alloh taoloning buyrug'i, Alloh taoloning talabi, hijob biz o'ylaymizki, ayol kishi o'sha balog'at yoshiga yetgandan keyin, satr avrat qilishligi shart. Bu bizni xohishimiz yoki bo'lmasa bu bizni fikrimiz emas, balki qat'iy Alloh taoloning talabi. Mana shu talabni bajarishlik go'yoki biz 5 mahal namozimizni o'qiymiz, bu alohida farz. Ramazon ro'zasini hammamiz ko'pchiligimiz tutdik, bu alohida bir farz. Biz Ramazon ro'zasini tutmagan insonlar bilan bir yomon munosabatga borib, nimaga tutmading, nimaga unchalik to'polon qilib ular bilan yomon munosabatga bormadik, namoz o'qimaydigan qanchadan qancha bizni qadrdon do'stlarimiz bor. Biz so'rayotgan narsa, biz xohlayotgan narsa mana shu Alloh taolo ayollardan talab qilgan narsani bajarishligimizga imkoniyat yaratib berishlik. Bizni bu munosabatimiz, fikrimizni yaxshilab biz tushunib olishimiz kerak. Hamma ayollar o'rasin, hamma maktab bajarsin deb talab qilmayapmiz, so'ramayapmiz, iltimos qilmayapmiz. Biz aytayotgan narsa, xohlagan inson o'rasin, xohlagan inson o'ramasin. Muammo yo'q. Ana shu o'rayman degan insonlarga faqat bir sun'iy to'siqlarni qo'yishlik kerak emas. Alloh taolo hammalarimizni bu dunyo oxiratda yuzlarimizni yorug' qilsin. Alloh taolodan so'rab qolamiz,
yurt başımızın tan canlar salamet bolsun, umurlar uzak bolsun, uzak yıllar devam ede. Bizlerge, mana şu bence hayırlı işlerimizde baş bolsunlar. Öyleyiz ki bu muhakemesi bo'layotgan karar, kararını aynen mana şu bende, o'z kuchini yo'qotadi ve bu tasdiqlanmasdan qolib ketadigan qarorligicha bo'ladi deb umid qilamiz. Hammaga uzoq umr, tan sihatlik tilab qolamiz. Alloh taolo hammamizni o'z panohida hifzu himoyasi saqlasin. Biz xohlagan narsa, doim duo qiladigan narsamiz qiyomatda o'zimiz va o'zimiz yaxshi ko'rgan aziz insonlarimiz bor. Bu ota-onalarimiz, farzand zurriyotlarimiz, aka uka opa-singillarimiz, turmush o'rtoqlarimiz, yor va do'stlarimiz, hamma-hammalarimizni Alloh taolo jannatda qiyomatda birga bo'lishligimizni, ana shu yerda jam bo'lishligimizni nasib qilsin. Biz yana doim so'raydigan narsamiz, o'zini musulmon hisoblagan insonlarni biz tanaymizmi, tanimaymizmi? Biz ko'rganmizmi, ko'rmaganmizmi? Qancha-qancha joylarda o'zini musulmon hisoblagan insonlar bor. Alloh taolo ana shu insonlarni ham qiyomatda jannatda Allohning ne'matlarida, Allohning roziligida yaxshilik bilan bo'lishlarini Alloh taolo nasib qilsin. O'ylaymizki, mana bunday munosabatlarni boshqa imom domlalarimiz ham bildirib o'tadilar va bu masala inshaalloh biz xohlagandek o'z yechimini topadi. Alloh taolo hammamizga bugungi juma kunini muborak qilsin. Bu kunni hamma fazilatlaridan foyda olishligimizni nasib qilsin. Juma ayyomi muborak bo'lsin hamma-hammamizga. Keyingi jumaga sog'-salomat yetib borishligimiz, gunohlarimiz mag'firat bo'lgan holatga yetib borishligimizni Alloh nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.